mamlakatingizni ishonib topshirmang. Bozor ma'muriyati. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun sizlarga qorolar Anjon Balxi tumanidagi mol bozorini ko'rsatib o'tamiz. Sizga va hamyoningizga ehtiyot bo'ling. Mol olayotgan vaqtingizda Aka bu buqa qancha bo'layapti ekan? Sotildi? Qanchaga sotildi? 16.5. 96.5. Oh, bo'la. Yarim millionga sotilib tuman oldi. Mana do'stlar. Bu nima olga savdo bo'lyapti aka hozir? Qancha bo'lyapti? 9.5. 19.5 emas, 9.5. 9.5. 9 million 500 ming. 9 million. Baraka topayapmi? Ozgina bor, demak, aka, keling, shuni bering. 9.5. 9.5. Aka, mening. Oldi yo'q, ko'ring. Aka, solishtirib ko'ray, 96. Normal novasimiz 96.5 ga sotildi. Narxi novasimiz 9.5 million qo'ydi. Endi bormas ekan, siz to'yingiz ko'tarsa, ber aka turib qolasiz. Xolasi turgan. Bunday qilmasin aka, bunday molni bu yoqqa. 19.5 million, 9.5 million. 96 bo'lyapti aka, 96. 9.5 pul beryapti aka. Bu aka sizga kecha 15 kg bazim mol. Hisoblab ko'ray aka. Barakasini bering. Aka, siz sotib attan qiling, hali turib qolasiz. Qo'ying, bo'ldi, baraka. Turg'ilik qilmasin. Yo'q, endi turg'ilik qilmasin. Aka, chiroyli pul bergandan keyinchi sotish kerak-da. Chiroyli pul bergandan keyin sotish kerak. Bozorda oxirida aka kamdan-kam mol ketadi. Bozorda oxirida. Aksariyat holda internetda yaxshi pul bo'ladi. Aka, soting uni. Barakasini ayta olasizmi? Aka, 50 ming so'm chiqimingizga beraman. Berasizmi? Hop, aka 96 qilib beraman sizga ham. Xursandchilik bilan bera olasizmi aka? Xursandmisiz? Yo'q. 96 ga? 96 ham ga bera olasizmi aka, bo'ldimi? Aka, oxirgi gapni 97 ga sota olasizmi? Bo'lmaydimi? Bo'ldi. Sizga bering aka. Aka, qancha bu? Aka, bu qancha bo'ldi bu? 9 million berishyapti. 9 million berishyapti. Bu firmani molimi aka bu? Yo'q, aka, Qozog'istondan o'tgan bo'yicha sotilgan. Qozog'istondan o'tgan, ha. Vala to'ladi archi. Qaysi? 9.5 millionga bermadingiz, ha? 9 millionga. Ashmoldi, men olaman aka, nator qilyapsiz-da. Nima gapiryapman? Qo'lingni ushlab turib qo'yasan. Oling nafaqa deyapti, xonjiga qo'sh bo'lim deyapti. Men undan deyapman, aka, maslahat beraman, deyman aka. Nator qish qilyapsiz-da, mana shu tol. Rozimisiz endi? Endi beraman. 10 million 100 bo'lyapti aka bu. Mana 10 million 100 bo'lyapti aka mana novosimiz. Sen nima aytib qalmaganda, sezonda. Bu ham
Qalan aka. Go'shi ham qalan. Aka buni ovoz qancha bo'lyapti bu? So'rashdim buni. Qancha? 10 million 200 ming. Endi keldik. Endi keldi. Novos deb turadi endi boshladi. Erkin yurgan novos talabi. 10 million 100 ming. Qancha? 100 ming kam bo'lmay. 9 million 900. O sherigi ham uni 7 million qilyapti. Qaysi? Buni qaraymi? O qarani qanchaga so'rashyapti aka? 7 qilyapti. Buni 7 qildingiz, ha? Ikkovini 17 ham qilyapti u aslida. Mana shu qoramizni 7 million qilyapti kana. Berishmayapti-da? Bermayapti. Bu buyoqdiki. Siz pul bering mashinaga. Yo'q aka, men prosta blogerman. Mana shunaqa mol bozor shunaqalar chiqaraman-da. Endi odamlar ko'rib qiziqishadi-da. Qozmoyon 900 ga bermagan bo'lsa. Qancha bo'lyapti aka bu? 30 million 300, ha? Uchala buqa 30 million bo'lyapti. Kam bormi aka bularda? Seni olib qaytib kelguncha oshib yotmasa qo'linga, sen ham. Yuragi yo'q jada. Qancha bo'ldi aka bu? Qanchaga so'rashdi? 54 ga. 54 ga? Yana deshti beraman dedim. Menga bir qo'shdi. Seminga qaragin. Agar nom Masha qorasa deyek. 55 olsa kimga olsa beraman bu. 55 ga sotib qilar ekan, mana novos chamiz. Yo. Yemga sen baqaraysin, qaragan. Mayli, menga qisqa. Yo, yetib qolmaymiz davom. Hayda bor, endi qaraga. Ke. Bir. Qani ustiga. Besh yarimga sotildimi aka bu? Bayli, mana bayli. Qanchaga sotildi aka? Yo, menga hozir pul berishdan kerak. Bayli qo'ymasam, yarim soatga. Yo, yarim
Aka men mol nima sotib oldim? Yo'q, bo'pti, yarim ta sabr beraman. Hop, yarim. Mollarni qancha? Uni ikkilaversin-chi. Ananida qaradim. Axir Murod kesimmi, kesimmi berib beramiz biz senga? Yo'q, aka, to'g'ri. Zafar aka, bo'lsa sotib. Bo'lmasa yo'q, aka, kimchalar yarim. Qancha? Qancha ketdi aka? 5400. 5400 ga ketdi. Murod kelib pul beradi senga. Ha, Murod. Qanchaga so'rashdi bular ikkovini? Narxi ikkitani so'rashdi. Qanchaga so'rashdi? 4 dan beradi, 43 dan bo'lmadi. 4 dan 43 dan bo'lmadi. To'rdan so'rashdimi shu ikkovini? 7000 so'rashdi. Kecha so'rashdi. Bir oy mashina ketdi, yaxshi. Qancha so'rashdi aka buni? Aka berasizmi? Uch, o'sha sol bor, kamroq sol. Bugun yuras. Endi men qo'shib beraman. Yaxshi. Sen berasizmi? Yo'q, 1 million, 1 million 600 ga. Yo, sol bor. Qanchadan so'rashdi aka bittasini? 1 million 600 deb chiqdi. 1 million 600? 1 million 600. 1 million 600. Ikkalasini 1 million 600 ga so'rashdi novoschalar. Gördünüz dost bunga 3750. Bugun 7005 tomon novoschalik. 3700 ga savdo bo'layapti hozir. Hadi aka. Qancha qilyaptimi? Qancha qilyapsiz aka? 33 ga bermadim. Qolamiz, qolamiz. Biroq qolamiz. Biroq qolamiz. Di
Ah!